Shuncha narsa o'rganoldik, SMT unaqa edi. Nimaga bitta klassga? Aka, soddalik baribir boshqacha ekan. Miyani ochdi, unaqa, bunaqa, bunaqa qilib tashlagan kerak emas ekan. Sodda. U qilish kerak yo bu qilish kerak. Shunga to'xtadim deganida. Shunaqa soddalik, men har doim gapirib kelaman, soddalik zo'r. Soddalik yaxshi. И shu soddalikni ham tartibga qo'yib olsa, yanayam zo'r bo'ladi. Ko'pchilikda shu strategiya o'rganishida, nima deydi, shunaqangi holat bo'ladi. Hozir siz aytdingizu, уже gap qochib qolgan deb. Ozgina narsa o'rganadida, bo'ldi deydi. Уже men buzib yuboraman ekan bu sohani deydi. Xuddi shunaqa. Qarasa, yana chiqaveradi. Yo'q, yana kamchilik bor ekan deydi, yana o'rganadi. Bo'ldi, men buzib yuboraman deydi. Har xil kanallarga kiradi, tajribali treyderlarga osilib ko'radi. Misol, tanishi bo'lsa, u bilan bahslashib ko'radi.